Yani var ya 8400 fevralga 7400 rubldan Özbekistonga Vay. Farg'ona 15-chiga 16000 rubl, Buxoro 11-12-chiga 12300 Bu rubl, Toshkent 15500'dan. Bugun Navoiy 15500 rubldan, Toshkent 14800'dan, Redvin sağ kampanyadan Ekstradan. kelish 10500'dan 12500 rubl. Ama Xo'jandga 15200, Oshga 12500 rubldan. Bez bagaj bilet almak bugünler için 13.000 rubldan. Noyabr ayı, Dekabr ayı hemen yok. Malavay kampanyası kilosu bagajı 350 rubldan. Özbekistan havalarının bagajı, Dapanit'in bagajı 3.200 Allah rubl. şanslı yüktaş hizmeti. Menzilden menzil geçe Moskva ve Moskva oblastlardan yük alınız. Misafirdeki insanlar, işte bir şanslı barış için her bitti insan ilacı var. Siz yönü kakılışı hareket kılıp mı? Şanslı ya, tavsiye şanslı. kılalımız mı? Bu da halısı vatandaşlar bana veriler yüktü. Açılmıyor, hem başı upu kupke boradık. Hem de birgen bu şeyler şimdi boradık. İn, Var yaptı in, bu da in şanslı şu da açılmıyorsa, şu da açılmıyor. zor. Ne için böyle? Assalomu alaykum musofir yurtda yurgan aka uka singillarim, kelin abijonlar, sizlar bilan har doimda hayot baxtimiz. Inshaalloh aka ukalarim sizlarga juda ham zo'r narxlarda 2023 yilda yanvar fevral oyini narxlarini ham qo'shib aytib beraman. Akalar 7400 rubldan 18500, 19000 rublgacha narxlar bor. Hamda O'zbekistondan kelmoqchi bo'layotganlar uchun 10500dan 12500 rublgacha bor. Vodiyga noyabr oyi, dekabr oyiga uchmoqchi bo'lsa 12.300 rubldan narxlar bor, faqat yine iltimos bo'lam o'tkazmay ko'rasiz. Bunda aka ukalarim bismillah rahmon rahim deb boshlayman. Aytgancha bir don like bosib, kommentariy yozib qo'yinglar. Bugungi video shunaqa zo'r bo'lsin, hammaga xursandchilik bo'lsin. Aytgancha aka ukalarim ko'rib turganlaringizda chiroyli qilib qo'ydik ofislarimizni. Sizlarga yoqqan bo'lsa, chiroyli chiqqan bo'lsa, albatta kommentga yozib berasizlar. Xo'p. Sheremetyevo Toshkent aka ukalarim 14-noyabrdan 29-noyabrgacha 16.000 rubldan 17.000 rublgacha turibdi. 23 ga 10 bagajli. Aviakompaniya Aeroflot aviakompaniyasi Sheremetyevo Samarqand Buxoroga 14-dan 25-gacha 17.000 rubldan 23 ga 10 bagaj Aeroflot Sheremetyevodan uchadi ukalarim. Yamal aviakompaniyasi qo'ygan ukalarimga yana bir respekt aytib o'tamiz. Yamalda o'qiyapman ukalarim. Damadedan Namangan 12-da 26-gacha 16.500 dan 18.000 rublgacha. Bagajı 23 ga 5 bagaj. Bizda Toshkent 12-dan 26-gacha 18000 rubldan 23 ga 5 Yamal ava kompaniyasi. Damadedo qarshi 16-dan 30-gacha 15500dan 19000 rublgacha 23 ga 5 bu ham Yamal ava kompaniyasi. Damadedo Urganch akukalarim 17-dan 24-gacha 16500dan 19000 rublgacha bagaj 23 ga 5. Hozirgi o'qiyotganlarim noyabr oyiga o'qiyapman. Vunuka Navoiy aka ukalarim 11-dan 24-gacha 15500dan 19500 rublgacha bu Azimut aviakompaniyasi 23 ga 5 bagaj. Hayotbek uka endi dekabr, yanvar, fevral oylarining narxlarini o'qimadingmi uka? O'qib bermasam deding aka ukalarim, albatta sizlar uchun o'qib o'taman. Inshaalloh aka ukalarim albatta shu joyda 1 sekund vaqtingizni olaman. Kommentariyaga yozib qo'yinglar, keyingi videoda O'zbekiston havolarining narxini ko'proq chiqaraman yoki Rossiya aviakompaniyalarining narxini ko'proq chiqaraman. Albatta, fikringizlar menga juda ham muhim, chunki sizlar xohishlarga qarab keyingi videoda qilib berishga harakat qilaman. Ha, aytgancha, kommentga juda ham ko'p rahmatlar, juda ham ko'p iliq fikrlar bo'layapti. To'g'ri tushunasizlar, aeroport topolmayapman, bu yerda bo'layapman, shuning uchun ispat qila olmayapman, javob bera olmayapman, lekin har bitta inson kommentini o'qib, bir dona yurakcha bosib, ответ o'rnida qabul qilasizlar. Xo'p, unda boshladik. Yanvar oyiga ukalarim 8400 rubldan O'zbekiston havolarini narxlari chiqqan, bemalol sotib olsanglar bo'laveradi. Hamda fevral oyiga 7400 rubldan O'zbekiston havolarini 32 8 23 ga 5 bagajlari sotuvda. Xo'p, dekabr oyiga ukalarim Namangan, Farg'onaga uchmoqchi bo'layotgan ukalarim 20000 rubldan 21000 rublgacha hozirgi paytda sotuvda. Andijonga uchmoqchi bo'ladigan insonlar bo'lsa, O'zbekiston havolarining 32 8 bagaji bor, 21000 dan 22500 rublgacha bagajlari bilan sotuvda. Xo'p, Toshkentga uchmoqchi bo'layotgan insonlar 18300dan 20100 rublgacha dekabr oyiga bor. Vohali akalarimiz uchun ham inshaalloh akukalar qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Buxoroga, Navoiyga, Samarqandga, Qarshiga, Nukusga O'zbekiston havolarining eng arzon bileti hozirgi paytda 20000 rubldan turibdi. Kimdan kim olmoqchi bo'lsa, bemalol dekabr oyiga ushbu ko'rib turgan Telegram kanallar orqali har kunlik, har soatlik narxlarni ham ko'rib tursinglar bo'ladi. Aytgancha, har soatda aksiya biletlari ham tashlab turamiz ushbu Telegram kanaliga obuna bo'lib qo'yasizlar. Hamda aka ukalarim juda ko'p insonlar bagaj to'g'risida ma'lumot bering uka degan ekan.
Bagaj aküpkelerim Raskia ve kampanyanın 300 rubldan 350 rubl geçe tölü. Şerimetro'dan 3 asımı, Vnuko'dan 3 asımı. Rossiysk aviakompaniya xuddi shunday to'lovda amalga oshiriladi. O'zbekiston havolarniki 1 kilo bo'lami, 2 kilo bo'lami, dopanitni bagaj qo'shmoqchi bo'lsangiz 3200 dan 3600 rublgacha hozirgi paytda to'lov shunday holatda ketyapti. Xo'p, O'zbekistondan kelmoqchi bo'layotgan insonlar yana bir qator qaytarib o'taman. O'zbekistondan kimda-kim kelmoqchi bo'lsa, Rossiysk aviakompaniya, Rezis aviakompaniyasi bor. 10500 rubldan 12500 rublgacha bemalol sotib olsangiz bo'ladi. Bizning aviakassa Moskva metro Begavay 2-chi xit, Moskva metro Sholkovskiy 3-chi xitdan chiqqanlardan keyin qisqa vaqtlar ichida aytib kelamiz. Sizlar bilan har doimda Hayot Bahmetov bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin ajratgan vaqtingizga. Esdan chiqarmang, like bosishdi.